Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 1-2 yasharli qizchalarimiz uchun jiletkamiz ikkinchi qismini to'qiymiz. Ryadimiz oxiriga keldi. Mana ryadimizda 1 2 3 4 5 6 mana 7 ta petlamiz qolgan. Oxirgi petlamiz 5 ta teskari bilan tugagan. Buni mana pastdan tevaga o'zimiz bilgan ro'molchok o'ng petlalar bilan 6 tani to'qiymiz. 7-chi petlamiz, mana yana qarayinglar. Devolchasi orqada turibdi, 10. Buni tevadan klassik usulda to'qiymiz. Pishiqroq qilib tortib qo'yamiz. Ryadimiz mo chekasi mo qarayinglar, tekkizda o'rim chiqadi. Chiroyli chiqadi o'rimi. Keyingi qatorimiz, 3-chi qatorimizda biz orttirma yopmaymiz, ko'paytirmaymiz. O'ngda o'ng, tersda ters qilib to'qiymiz. 7 ta plankamiz bu. 5 6 mana 7 ta. Mana o'ng petlamizni o'ng to'qiymiz. 5 ta o'ng. 5 bitta teskari. Yana 5 ta o'ng. Bitta teskari. Bitta teskari. 1 2 3 4 5 ta 10 bitta teskari. Bu 3-chi qatorimiz. Bu qatorimizda ham xuddi shunaqa 5 ta 10 bitta teskari qilib ryadimiz oxirigacha boramiz. 5 ta 5 ta bilan 10 bilan tugab 7 ta plankamiz to'qiymiz, 10 to'qiymiz. Bu izmamiz ochilgan. Buni ham indamay to'qib ketaveramiz bir xilda. Orqasini hozir ko'rsatib o'tganimdek 7 ta 10 petla, qolganini 5 ta teskari, bitta 10, 5 ta teskari, bitta 10 qilib, keyingi ryadimizni ham tugatamiz va undan keyingi, ya'ni 5-chi qatorda bizlar bilan yana ko'rishamiz. Borib bir qator qaytdik. Biz 5-chi qatorimiz, 6-chi va 7-chi qatorimizni ham xuddi shunaqa yopamiz. Ya'ni o'ng tomonda o'nglar 10, teskari petlalar teskari to'qiymiz. 7 ta boshida, 7 ta oxirida plankadan tashqari bular doim o'ng yopiladi, u betda ham, bu betda ham. Har o'ng petlada o'ng, teskarida ters to'qiymiz. Bir qator borib yana kelamiz. Umumiy biz ko'paytirmasdan 2 marta o'ng petla, 2 marta ters petla, 2 borib 2 kelamiz va 5-chi 2 marta borib 2 marta kelsak 4 ta qator bo'ladi. 5-chi qatorda har 5-chi qatorda bunaqa teshikchali ajurimizni yopamiz, ya'ni ko'paytirishimizni. Bu teskari petla va bu teskari petlani o'rtasida 5 ta o'ng petlamiz ko'payib boradi borgan sari. Hozir yana 2 qator yopib kelinglar, to'qib kelinglar, keyin men sizlarga yana ko'paytirishini ko'rsataman. Mana 4 qator to'qib oldik. Bu 5-chi qatorimizda yana orttirma nima ko'paytiramiz. Petlalarimizni oshiramiz, qo'shamiz. 7 ta plankamizni yopamiz. 7 ta plankamiz o'ng to'qiymiz. 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta. Endi bu petlamizda qarayinglar, o'rtada 5 ta bor. 3-chi petlamizni oldidan 2 ta nakid chiqib 7 ta bo'lib ko'payadi. Mana bu yerda ham nima yopiladi, to'qiladi. Klassik usulda 10 petla to'qiladi. 1 2 ta 2 ta 10 petla to'qidik klassik usulda. Bitta nakit olamiz. Bitta 10 petla to'qiymiz. Yana bitta nakit olamiz. 2 ta 10 petla to'qiymiz. Bitta teskari.
bitte um Bettler. Nakit. Yana bitta 10 petla, yana nakit. 2ta 10 petla. Va teskari. Raportim shuna qilib ko'payaveradi. 5ta edi, endi 7ta bo'ldi. 2ta teskari petlalarimiz orasi. Riyadimiz oxirigacha 2ta 10 petla, nakit, 10 petla, nakit, 2ta 10 petla. Bitta teskari petla qilib riyadimiz oxirigacha davom etamiz. Riyadimiz oxirida 7ta plankamiz o'zgarmaydi. Buni qaytib to'xtalmayman. Orqada teskarimiz 7ta teskari petla, bitta 10 petla bo'lib orqamizda davom etadi. Ikkinchi orqa oldiga yana qaytib kelganimizda yana 4 qator to'qiymiz. O'ngda 10 petla teskari petla, teskarida teskari 10 petla. Xullas, qanaqa ko'rsak petlarni xuddi shunaqa qilib to'qiymiz. Teskarini teskari, o'ngda o'ng qilib 4 qator to'qiymiz. 5-chi qatorda yana ko'paytiramiz. Yana ko'paytirishda sizlar bilan ko'rishamiz. Mana to'qib oldik. Endi men sizlarga boya jijim yig'lab qoldi, batafsil tushuntira olmadim. Mana bu 2ta nakitimizdan qolgan teshiklar, har shu teshikda bizda 2taga petlamiz ko'payib boradi. Har safar biz har 5 qatorda bir marta ko'paytirish ishlarini qilamiz. Masalan, sizlar bilmoqchi bo'lsanglar, 5 qator qatdi. Orqasini qilsanglar, mana qizim jim turib turing. Mana 1 2 2 3 4 mana 5ta. 5ta. Orqamizdagi tishlarimiz 5ta bo'lganda, mana teskari choklarimiz 1, mana 2, 3, mana yana 4, mana 5-inchisi. 5ta bo'lganda oldi qatorga yetgan bo'lamiz, o'ng tarafga. O'ng tarafda ko'paytirish ishlarini qilamiz. Qizim berib turing. Mana biz 2 marta yopdik. 2 marta ko'paytirdik, 5 marta ko'paytirishimiz kerak. Men sizlarga hozir yana 1 marta ko'rsatib beraman. Qolganini o'zingizlar oldinglarcha ko'paytirishlarni oxirigacha qilib chiqasizlar. Keyin yengini ajratib, oldi orqasini ajratamiz. 7ta plankamizni to'qib oldim men. Endi buringisida 2ta 10 to'qiganmiz. Birinchisida 1ta 10 to'qiganmiz. Endi 3ta 10 to'qiymiz. Har safar mana shu ikki tarafda bittadan petla ko'payib boradi. E'tibor bersanglar, mana 3ta 10 petla to'qidik. Bitta nakit, o'rtadagi mana bitta petlamiz o'zgarmaydi. Shuni atrofida ikki chekkasida, ya'ni yonboshlarida nakitimiz bo'ladi. Bitta, ikkita, mana yana 3ta 10 petla to'qidik. Petlamiz 5ta edi. O'zi 5ta petla edi. Keyin ko'paytirishimizda 7ta bo'ldi. Endi hozirgi mo 2ta nakitimizni qo'shganda 9ta petla bo'lib qoladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 mana 9ta. Teskari petla 3ta petla o'ng to'qiymiz. Nakit 10 petla bitta nakit, yana 3ta petla o'ng to'qiymiz. Bitta petla teskari. Shu raportimiz qaytalanadi. Bu qatorimizda, qatorimiz oxirigacha. Teskari qatorda xuddi gulidaqa teskari teskari o'ng o'ng bo'lib to'qiladi. Keyingi qatorimiz ham teskari teskari o'ng o'ng bo'lib, yana 4 qator to'qib, 5 qator to'qib, keyingi qatorimizda yana ko'paytirish ishlarini qilamiz. 1 2 mana 3ta 4-chi hamda 5-chisini o'z oldinglarcha qilasizlar. Undan keyin biz sizlar bilan yeng qismini, orqa oldi qismini ajratib, yengiga parparak to'qiymiz. Aytib qo'yay degan narsam yana ma yerda izmoq tushimiz esimizdan chiqib qolmasin. Monovi nima ro'molchalarimiz 12ta bo'lganda yana bitta izmo ochamiz. Maniki 12ta bo'ldi. 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10 11 mana 12 ta tish bo'ldi, ro'mol chak bo'ldi. Endi yana bitta o'ng petla terib, ikkitasini birgalikda to'qiymiz boyagidek. Ikkita petlani bitta qilib, o'ng to'qib, nakit olamiz o'zimizdan orqaga. 4 ta o'ng petla to'qiymiz. 4 ta o'ng petla. Yana mana izmamiz ochildi. Bu meni 5-chi ko'paytirishim. Mana 1 2 3 4 mana 5-inchisi. Men hozir yana 4 qatorini to'qiyman. Pastidagi. Undan keyin yana sizlar bilan ko'rishamiz. O'ng oldi petlalarni ajratamiz. Plankamizni o'ng to'qsak, hozir qizim. O'ng to'qsak, mana izma ochiladi. Undan keyin har 12 ta tish bo'lganda bittadan boshdan qilib izma ochib ketasizlar, eslardan chiqmasin. 5 ta izma ochiladi bizda. Mana azizlar, biz bu yelka qismimizni to'qib oldik. Bu yerda 1 2 3 mana 4 mana 5-inchi marta 5 marta ko'paytirganmiz. Bizda 14 ta reglan bo'laklarimiz bor. Ularda har birida 2 tadan ko'paygan. Va ko'paytirish ishimizdan keyin men 3 qator to'qiganman, ya'ni ko'paytirish ishimiz teskari qaytganmiz. Yana bir marta o'ng va tez borib kelganmiz. Shu bilan to'xtatdik. Hozir biz yelka orqa oldini ajratamiz bu video.